Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Biz bugün velosiped narxlarini qisqacha tanishtirib o'tamiz. Mana bu yerda barcha turdagi velosipedlarimiz bor. Xo'p, bu yerda birinchidan boshlasak, elegant kichkina bezamarzatlik velosipedimizning narxi 1 million so'mdan chiqadi mana. Kimga qancha kerak bo'lsa tanlab olasizlar. Endi navbatdagisi ay so'raganlar uchun aysmi bular? Ha, Belarus ekan. Xitoy nech puldan chiqadi? Bular 1 million. Bular ham 1 million so'mdan. Xitoy Belarus. Aha, bularchi? Bular 1 million 450 000 so'm. 1 million 450 000 so'm. Amortizatorlari bor, skorslari bor. Sportivniy velosiped desak bo'ladi. Bular ham bir xil ekan. Bular BMX. Aha. BMX. Bezamarzatorlari 1 million 100 000, amortizatorlari 1 million 200 000. Bular amortizatorlari 1 million 200 000 so'mdan. Mana buni ham tanlab olish imkoniyati bor. 20 to'rlik 1 million 200 000 so'm ekan. Narigini aytib o'tdik-ku. Ha, uni aytib o'tdik. 03 deyiladi. Sportivniy 03. Sportivniy 03larimiz 1 million 600 000 so'mdan ekan. Amortizatorlari bor mana. Buni chi mana? U 2 million. Bu skorsli 2 million amortizatorlari bor ekan mana. Xo'p. Endi navbatdagi velosipedimiz 1 million 400 000. Oldi generatorlik 1 million 400 000 so'm, amortizatori ham bor mana. Tormozlari qo'lda. Amortizatori 1 million 300. Ular 1 million 300 000 so'mdan. Amortizatorda o'zi bor mana. Manolarimiz 1 million 200 000. Bez amortizatorlarimiz 1 million 200 000 so'mdan. Bular 26 bo'ladi. Ha, 28 ekan bular. Azizlar. 28 ballonli velosipedlarimiz. Tanlab olasizlar 1 million 200 000 so'mdan. Va bu yoqda yoshlar uchun sportivniy veliklarimiz nech puldan chiqadi aka? 1 million 400 000 so'm. 1 million 400 000 so'm. 24, 26 va sakadiskalar 1 million 600 000 so'mdan ekan. Ko'pchilik sakadiskaga qiziqadi. Bu ham bu 26 bular. Aha. Mana akalar. Hammasini oldi amortizatorlik. Skorslari qo'lda. Ko'rishimiz mumkin. Endi detskilarga keladigan bo'lsak, detskilarimiz barcha razmeri bor. 550 000. Razmeri qanaqa edi? 20lik 600 000. Bular 16 550 000, 12lar 500 000. 16lik 550 000, 12lar 500 000 so'mdan akalar. Xo'p, buchi uch g'ildiraylik. 900 000 so'mdan. 900 000 so'm, 1 million 100 000 so'mdan uch g'ildiraylik so'raganlar mana. Buni ham tanlab olsanglar bo'ladi. Xudo xolasa dastavkalari bor. Endi nari yoqdagi veliklarni qisqacha tanishtirib o'tamiz. Bularimiz 1 million 200 000. Razmeri nechilik? 20. 20lik ekan. 1 million 200 000 so'mdan sportivni. Amortizatorlari bor. Bular nomi nima edi? Kamalar 700 000 so'mdan. Bu ham 20lik ekan. 900 000 so'm. Apachilar 24 ekan. 700. 900. Evet, 900 000 so'mdan. 1 million 800 000 so'm. Katta balonimiz 1 million 800 000 so'm. Buni ham ishqbozlari ko'p lekin. Tormozlar, skorslar, funksiyalari bor. Olib, bemalol foydalansiz bo'ladi. Dastavkalarimiz qayergacha bor? Anjon. Anjon bo'yicha dastavkalari bor. Tekin. Boshqa viloyatlarga agar kelishib qolsanglar, dastavkasini o'zingizlar to'laysizlar. Xudo xolasa buni ham jo'natib beradi. Detskilar 600 mingdan 1 milliongacha detskilar. Hammasidan 16, 20. Aha. 600 ming so'mdan 1 million so'mgacha bemalol topib olasizlar. Azizlar, mana qiziquvchilar uchun bu akamizda velosipeddan tashqari veloskuterlar ham bor. Huachiga qiziquvchilar mana har xil ranglaridan. Narxiga keladigan bo'lsak, 5 million 500 ming so'mdan dastavkasini ichida qilib beradigan bo'lyapti. Xo'p, parametrlari 24 razmerlik, ikkitadan amortizatori bor, akkumulyatori 48 ga 12 amper, motorlari 350 vatt oyoq qo'yadigan yerlari bor mana. Tezligi 40-45 ga chiqadi akalar. Bitta zaryadi bilan 40 deyilgan 30-35 km haydasanglar bo'ladi. Xo'p, mana ikkitadan to'rtta kalit zapaskasi bor. Akkumulyatorni ochib yopish uchun va orqa balonni qulflash uchun mo'ljallangan. O'zini ikkita mejigari ham bo'ladi. Knopkadan yurgizsangiz bo'ladi hamda mejigar orqali yurg'azib o'chirsangiz bo'ladi. Eslatib o'tamiz, bularni dastavkasi ichida 5 million 500 000 so'mdan. Skuterga qiziquvchilar bo'lsa, mana bu turdagi skuterlarimiz bor. Bularni 650 dollardan xudo xohlasa dastavka qilib berishyapti. Savollar bo'lsa, yana eslatamiz, ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilishinglar mumkin.
Osha sizlar so'ragan velosiped hamda Huachi velosipedlarini bemalol shu raqamdan topa olasizlar.